Tergovchi Mirsodiqovaning ish stoliga kimdir qafas qo'yib ketibdi. Qiziq. Qafas negadir bo'sh. Mirsodiqova qafasga sinchiklab rasm soldi. Unda qush patlari, sochilgan don va bitta xat bor edi. Tergovchi xatga bir ro'y ko'z yugurtirdi. Aniqlanishicha, barcha sharoitlari bor bu qafas Kesha laqabli to'tqushniki ekan. Qiziq. Kesha shunday boshpanani tashlab qayerga uchib ketdi ekan? 6 yoshimdan beri ko'paldiman. A, yo'q-e? 6 yoshdan oldin aldamaganmisiz? Aldarim, men o'pib kichkina edim-da, ana qilardim, ko'p aldamasdim. O'sha o'rtoqlarim aldamasdim. Sabina Bonu Qahramonova. 9 yoshdan o'tib olgan bu qizaloq o'zini endi katta bo'lib qoldim deb hisoblaydi. Dugonalarini kundaliklardagi bahosiga qarab tanlaydigan Sabina Bonu hozircha o'zi kabi ikkisi yo'q qizlar bilan o'rtoq. Ishonganlari-ku pand bermasa-ku yaxshi, biroq bu borada o'zidan ko'ngli to'q. Darvoqa, to'tqushni olis Hindistondan izlash kerak deb o'ylaydigan guvohimiz Azbaroyi jonivorlarga rahmdilligidan sirkdagi to'tqushlarni ham ozod qilish kerak degan fikrda. Aldash yomonligini bilmasdingiz. 6 yoshdan keyin aldash yomonligini bilib turib, shunday qilib yolg'on gapiryapsizmi? Yo, tilimdan chiqib ketadi. Til yomon-da. Yaxshi, yo'q-ya, agar til bo'lmasa gapira olmaydi. Sabina Bonu, har kuni ertalab turishingizmi, tishingizni yuvasizmi? Bir xilda. Bir xil. Bugun yudim. A, bugun bu yoqqa kelmasingizdan oldin yudingiz-a? Bugun ertalab yudim, bir xilda. Ertalab yomon ekan, kechqurun esimdan chiqib qolsa yoki o'zim uyqum kelib, charchab tursam, yuvgim kelmaydi. Ana yotib olaman. Ertaga yuvaman deb. Bu yomon odatlaringizga kirsa kerak. Yaxshi odatlaringiz qanaqa? Yaxshi odatlarim ana bu. Yolg'on gapirmayman. Qanaqasiga xos yolg'on gapiraman deb yolg'on gapirmayman deb. Yo, yaxshi odatim. Au, qachon ishlaydi? Yolg'on ishlatib turasiz ku, nima aldi bo'z? Odatimda ishlataman. A, yaxshi odatingizni ishlatmaysiz? Yaxshi gap bo'ldi. Yana qanaqa yaxshi odatlaringiz bor? Hechkimni ajratmayman, lekin bir xilda bitta o'rtoqlarimni urishib qolsam ajratib qolaman. Ne ajratasiz? Bilmadim, lekin ajratmayman. Ko'p o'rtoqlarim ajratsa, men esa faqat o'sha bilan urishib qolsam ajratib qo'yaman. O'ynamaysan endi sen biz bilan deb. Urishmasangiz ajratmay. Xullas, sizni hech kim urishish kerak emas ekanda, bo'lmasam. A, urishmay qo'rqadim urishishga? Yo'q, hamma o'rtoqim. A, o'zi yaxshi qizmisiz? Bilmadim. O'rtoqlaringizdan so'rash kerak uni. Siz yaxshi qizmisiz? Yaxshi o'rtoqmisiz? Yomon o'rtoqmisiz? Lekin qiz bor-da, u ikkichi, xuni, o'shan bilan ham o'ynayveraman, boshqa o'rtoqlar ham o'ynaman, nima qilasan deydi. Men o'ynayveraman, keyin sen menga eng yaqin o'rtoqimsan desam, yo'q dedim. Uyaldingizmi u qizdan? Men o'zim eng yaqin o'rtog'im bor. Ha, kim yaqin o'rtog'ingiz? Kamila degan bitta qiz. U chiroyli alochimi? Ikkisi bor. Bormi ikkisi? Ana o'rtoq bo'layotgan ekansiz-ku, ana ikkinchi qiz bilan ham bo'lsangiz bo'lardi. Voy, uni ana 5 yo'q. Umuman 5 yo'q. U просто bitta diktantdan kelgan. Bahosiga qarab o'rtoq bo'lar ekansiz-da? Yo'q, hozir bahosiga yo'q. Qarab o'rtoq bo'lsangiz, keyin nimasiga qarab o'rtoq bo'lasiz? Tushunmayapsiz. Qani, tushuntiring? Men u bilan odam bo'lmaydi, tushuntira olmaydigan odam bo'ladi. Qani, tushuntiring-chi? Men u bilan o'ynayveraman, lekin Dugonam san domas ekan, siz tiliz bormas ekan. Yolg'on gapiradigan tiliz, bitta qizi dugonam deyishga tiliz bormas ekan. Qanaqa doim shunaqa deyman-u? Ha, aytib, san men o'rtog'immisan, siz yo'q, o'rtog'im emassan. Ha, eng yaqin dedi-da, eng yaqin o'rtog'imsan deganda, yo'q, aytib qoldim. Uyaldim-da rostdan. Hamma uni yomon ko'ra, ajratib nima qilasiz, ajratib. Deb ketib qoladi mana. Xafa bo'lib shunga, mayli dedim, ularga qo'shilib ketdim. Unaqa o'rtoq ajratmaydi Sabina Bonu. Ikkichi bo'lsin nima qilibdi? Yordam berish kerak. Ajratmayman, men bilan hali ham o'ynayman. Eng yaqin o'rtoq bo'ling, siz bilan eng yaqin o'rtoq bo'lgisi kelayotgan ekan. U butliqqa, shun bilan kam, o'sha yerda o'ynamay qo'yganman. Siz tushunmayapsiz, ko'rdingiz? Ha, o'sha yerda endi bir xillar tushunmay. Endi qaralay endi, nima deysan, eskiribmiz biz ham. Nimada polis, to'tqush aqlimi yoki tuya qushmi? Tuya qush qanaqa? Ana boshini unda qumga tiqib olgan qush bor-u. Agar u aqlli bo'lganda-chi, boshini qumga qilmasdi-da. E'zoza Boydadayeva. Hademay 10 yoshga to'ladigan E'zozaxon olovrang mushuk sotib olmoqchi. Olganda ham o'g'il bolasidan.
Chunki dugonasi Sogdianada qiz bola mushukcha bordi. Hozirdanoq olovrang mehmonga paryostiq. Farhod bozoridan maxsus shampullar, kalbasalar tayyorlab qo'ygan bu qiz hali o'zi yo'q mushukchaga Rijik deb nom ham topib qo'yibdi. Ana shunaqa. Mashq qafasidan to'tqush yo uchib ketgan, yo o'g'irlab ketgan yoki uy egalaridan kimdir olib qo'yib olgan. Endi Begzod degan bola ko'chada yig'ilib yuribdi to'tqushni qidirib. Nima deb o'ylaysiz, qattan qidirishimiz kerak? Unga, например, u o'zi uchib ketgan bo'lishi mumkin. Nega? Nima yoqmadi? Balki uni oilasida kimdir uni qiynatadigan bola bordir. Nima qilib qiynash mumkin to'tqushni? Ovqatni bermasdan, suv ham bermasdan. Lekin biz surishtirdik, mahalla borib Begzod so'radi, qanaqa bolaligini. U rassa to'tqushni yaxshi ko'rar ekan, suvla berar ekan, donla berar ekan. Hozir endi xafa bo'lib o'tiribdi. Balki de oilasidan boshqa odam qilgandir. O'zi hech qush boqqanmisiz? Qush boqqanman. Qanaqa qush? U ham to'ti bo'lgan shekil, esimda yo'q, kichkinaligim dedi. Qanday endi u to'ti? Uni tog'amgiligi berib yuborganmiz. Nega? Menchi o'shanda boshqa yo'q dedim-da, keyinchi berib yuborishgan ekan. Sizlar so'ramasdan berib yuborishganmi? Voy toba. Endi bu qushot kesha-da, nima deb o'ylaysiz, qaqqa uchib ketgan kesha. Xo'p, Begzoddan qochib ketibdi. Qaqqa uchib ketgan. Deraza ochib o'lgandi, например. Qafasiga kimdir tegib ketgandek ochib bo'lib qolgan. Keyin o'sha yerdan chiqib ketgan. Do'q deganda, unda ochilib ketgan. Xo'p, qaqqa ketgan kesha. Ovqat qidirishga, например. Og'iz ovqat qidirib o'zini o'z boqib yuribdi. Nima deb o'ylaysiz, yana qaytib kelarmikan? Agar sog'insa qaytib keladi. Qanaqa odam sog'inadi? Masalan, siz kimlarni sog'inasiz? Qanaqa payt sog'inasiz? Xolamni. Xolangiz sog'inasizmi? Qanaqa payt sog'inasiz? Chunki u ko'chib ketganlardi. Qayerga, boshqa shaharganmi? Yo'q, ular endi ularchi boshqa yo'da yashaydilar endi. Oldin qatta yashaydilar. Bizlarni o'qimasdi. Hozir qatta yashaydilar. O'zlarini erlar bilan endi. Ha, uzatib yorgansizlar. Ha, oldin uzatilmagan bo'lganlar, hozir uzatib yorgansizlar. Ha. Yaxshi ish qilibsizlar. Nima uzatib yordingiz? Joningizga tegganda uzatib yordingizmi? Yo'q. Mamnas bu jonim. Nimaga uzatib yordingiz polis? O'z qizlar nimaga uzatib yorishadi? Bilmayman. Oila qurish uchun shekil. Oila qurish yaxshimi yoki buvisini uyda yashash yaxshimi? Oila. Oila yaxshi. Yiginaxon, tishingizni har kun ertalab yuvasizmi? Ha. Sochilar de. Har kuni ertalab yuvish esingizdan chiqmaydimi? Bir xillarda chiqadi. Chiqadi, bir xillarda. Nima ko'rsatuvdan keyin xabdam yuvsa endi esingizdan chiqib qolmaydi. Butun O'zbekiston eshitadi esingizdan chiqib qolsa. Qo'lingni yuvdingmi, tishingni yuvdingmi? Biz televizorda ko'rdik sani deb. Nigina Jo'rayeva 8,5 yoshda. Osh bo'lsa-yu, ish bo'lmasa deydiganlardan bo'lib qolgan Niginaxon ta'tilda anchagina dangasa bo'lib qoldi. Supursidir, tozalashni yoqtirmaydigan bu xonim singilchasini 2 daqiqada uxlatib qo'yishni uddasidan chiqadi. Tez uxlasa, konfet olib berishni va'da qiladigan Niginaxon bu kechda hali ancha konfetga tushishi aniq. Qarang, Niginaxon bizga ish kelib tushgan. Qafas bekorga turmayapti bitta. Ichida to'tqushi bo'lgan. Begzod degan bolaniki bo'lgan, mahallangizdagi. Yo'qotib qo'yibdi. Yo'q qochib ketgan, yo'q o'g'irlab ketgan. Hech kim bilmaydi. Nima deb o'ylaysiz, kim qilgan? Yomon odam. Xo'p, kim u yomon odam? Masalan. Shunaqa mahallangizda shubhali odamlar bormi? Ko'zingizga shubhali ko'rinayotgan. Qo'shnilaringizdanmi, kichkina bolalardanmi, maytapingizdanmi? Kimdan shubhalanasiz? Bitta, ikkita odam bor o'sha. Ular nima ish qiladi? Qattan tanisiz ularni. Ko'chada o'ynayotganimizda bitta o'rtog'im bilan bitta joyda turib dedi, orqamizdan qilgan. Yo'g'i. Kimda qalasi o'sha odam turgan. Shubhali odamlar. Keyin uydagilar ketmadingizmi? Mana bular shubhali ko'rinayapti menga deb chaqirmadingizmi uydagilar? Keyin o'sha yerda keyin aytdim. Ular ko'rishmagandi deb o'rtalarimga gaplashib o'tirgandilar. Biz topishimiz kerak. Bu to'tqushot kesha. Endi kesha qaqqa qochib ketgan bo'lishi mumkin. Yoki kim o'g'irlab, o'g'irlab ketgan bo'lsa ham qaqqa qochib ketgan, nima deb bo'lsa? O'zini yo'qotib ketgan bo'lishi mumkin. Endi qanaqa qilib topsak bo'ladi? Qidirish kerak. Qatta qanaqa qilib qidiramiz? O'rgating. Shunga chaqirdik sizni. Ima uyilish kerak. Uyma yo'q, uy qafas ko'tarib va
Axob uy egalari menda qush yo'q desa nima qilamiz? Da. Uzr deb yana boshqatga bosh kerak. Ha, uzr deb hamma eshigi bor. Uzr qushinglar, qushimiz yo'q, sizniki demasmi? Mabodo o'g'ilib ketmadinglar deb yuramiz-a? Menga yordam berasizmi shunaqa qilib yurishga? Menga yordam berish uchun mahallangizda hamma mahallada eshu-meshu yurasiz o'zingiz. So'raysiz hammadan. Kesha, kesha bilasizmi bitta so'zni biladi. Menga guvoh degan. Eshu-meshu yurasiz. Qatta men guvoh deb to't qush takrorlayotgan bo'lsa, demak o'sha kesha. Demak, olib kelishingiz kerak. Menga bitta oyingizni ko'rinishini tasvirlab bering. Ko'rinish qarshi shunaqa. Burnlari ham shunaqa kichkina, lablari ham. Kipriklari oldin uzun bo'lgan, hozir kaltaroq. Nimadan kalta bo'lib qoldi? Bilmadim. Xo'p, keyin. Sochlari qop-qora. Mana bu yerdan keladi. Uzun ekan-da. Qoshlari ham qora. Ko'zining qorachiqlari ham qora. Xullas, oyingiz chiroyli ayollarga qaralami yoki ana o'rtog'ingizga o'xshab uncha emasmi? Chiroyli. Chiroylimi? Endi adresni tasvirlab bering. Adam qoshlari ana bu, naqaroq, uchburchakroq. Burnlari kattaroq. Lablari o'rtancha. Kipriklari juda katta. O'rtancha lab qanaqa bo'ladi? O'rtancha lab? Ishirlamagan labda. Unaqa kichkina emasda, o'rtancha bo'ladi. Katta unaqa emas, o'rtancha bo'ladi. A, o'rtancha lab. Meniki qanaqa lab? Sizga ham o'rtancha. A, mandaki ekan deysiz lablari ham o'rtancha ekan-da. Buni qiz bola labiga o'xshar ekan-da deysiz-ku. Odamlari ular ham siz ham odamsiz. Bir xil bo'ladi odamniki. A, nima sizniki boshqacha? Sizniki kichkin, ingichka. Shunaqa ham bo'lishi mumkin. A, shunaqa ham bo'lishi mumkin. Hayotda hamma narsa bo'ladi. Adiz chiroylar olami, oyizinami? Adam krutoylar, oyijon chiroylilar. A, adiz krutoylami? Nimalari krutoy? O'zlari? Masalan, qayerdan bilasiz, o'zi krutoy nima degani? Qurtoy o'g'il bolaga nisbatan chiroyli deb ishlatiladi. Chiroyli yoki qiz bolaga nisbatan chiroyli deb ishlatiladi. To'tiqushlarning vatani qayerda, nima deb o'ylaysiz? To'tiqushlar to'tiqushlida? Yo, shahar. Qaysi shahardan kelgan to'tiqushlar? Qanaqadir chiroyli joyda. Anaqa anu nima edi? Shunaqa rangli narsalar, anaqa kiyimlar, odamlarda bo'ladigan joyda, например. Qat bo'lishi mumkin. Qat shunaqa chiroyli kiyinadi, yorqin ranglar bilan. Qaysi shahar kiyinadi? Men shaharlarning hammasini bilmayman-da. Sirkda to'tiqushlarni ko'rganmisiz? To'tiqushlarni yo'q. Ko'rmaganmisiz? O'zi sirkga borganmisiz? Borganman. Nimasi yoqadi sirk sizga? Sirkda aktyorlar yoqadi. Aktyorlar hamma narsa qiladi-ku? Yoqish uchun. A, sizga yoqish uchun hamma narsa qilishadi-da ular. Nima deb bo'lis sirkdagi hayvonlarni majburlab o'rgatishadimi yoki mehr berib o'rgatishadimi nimagadir? Mehr bo'lib bo'lib shekil. Mehr berishadi. Agar ularga hayvonlarchi narsa qilgandan keyin ularga ovqat berishadi-ku. Nigida xomangida oyingizni tasvirlab bering, ko'rinishlarini. Chiroylilar. Masalan, qatlari chiroyli, qanaqa joylari chiroyli? Yuzlari chiroyli. Yana? Hamma joylari. Odoblilar. Keyin esa yaxshilar. Nima ish qilardilar? Uyda o'tiradi. Dekretda. A, dekretdalarmi hozir? Ha, dekretga chiqadi ishlaganlar. Menda o'qituvchi bo'p. Mirsodiqova guvohlar bilan suhbatlashish chog'ida ashyoviy buyumlarni ham yoddan chiqarmadi. Ish vaqtida qushpatlarning qachon tushganligini ham aniqlashga erishdi. Nahotki Keshavoy o'z ixtiyori bilan qafasni tark etgan bo'lsa. Ot yigitning nimasi? Qanoti. Xizmatchisi? Joni. Baliq suv bilan tirik, odam nima bilan? Havo bilan? Yo'q, vatan bilan. Odam ovqat bilan. Bulbul chamanni sevar, odam o'zini, vatanini sevar. Vatanini. Eldan ayrilguncha nimadan ayril? Yolg'ondan, uyingdan ayril. Hech kimdan. Ishlagan nima qiladi? Pul topadi, ishlaydi. Charchaydi. Gap desang qop-qop, ish desang ishli qop-qol.
Damol. Dangasiga ish bersang, senga nima qiladi? O'zing qil deydi. O'zi bitta quloqi to'rtta. Kamera. Ko'rmagan mana bilmayman uni. O'rgimchi emas. Pishsa bemaza, pishmasa mazza. Faqat ana olmami? Yo'rgaklagan malikam, tilla sochi bir tutam. Rapunsel emasmi? Qo'g'irchoq. Odam. Tumshuqsiz chumchuq, muz teshar. Quyosh. Ana qanday ota? Chumchuq. U qushmi? Baltimasmi? Ana qachmanqa ostri bo'ladi-ku. Joni yo'q uy poylar. Kapada. Joni yo'q bo'lsa, mebelmi? O'g'irlashgan bo'lsa kerak. Qani biz bitta qarorga kelib aytingchi, nima qilishgan, kim qilgan, qanaqa qilib qilgan. Bunga hamma sharoit bo'lsa, demak, o'zi uchmagan. Agar sharoitsiz, qush ishlab, qiynagan bo'lsa, o'zi uchgan. Ani agar yaxshi boqilayotgan, xursand bo'lsa, egalarini yaxshi ko'rsa, uchmaydi, o'g'irlab ketishadi. Bu gapirol, agar gapirolgan to'tiqush bo'lsa-da, masalan, ism aytsa, bir balo deb ism aytish mumkin. Shunaqa bo'lsa, sirkka ko'rsatamiz deb sirkchi o'g'irlab ketar. Sirk qattaligini bilasizmi? Borganmisiz sirkka? Ko'p borganman. Gapirmagan qanaqa bo'ladi? Sirk men bormaganman. Sirkda hamma arqon ushlab uchadi, bitta katta ana sakraydigan bitta narsa bo'ladi. Shunda hamma sakraydi. Ana ular hayvonlar keladi. Otlar sakrab o'ynaydi. Otlarga o'sha sakraydigan hamma hayvonlarga oylik berisharmi? Nima deb o'ylaysiz sakraganiga? Yo, odamlarga berishadi. Hayvonlarga berishmaydimi? Hayvonlar pulni bilmaydi, nimaligini. Qanaqa yashaydi, nima deb o'ylaysiz ular? Ularda bir xil shunaqa deb o'ylashadi. Hayvonlarga mazza, ular mazza qilib sakrashadi. Qariylar va o'ynashini deysha. Aslida unaqa emas, ularga o'rgatilganda qiynab. Savalashadi, men multikda ko'rganman. Savalashadi yaxshilab, majbur qilishadi, keyin o'rganishadi. Qarang, Sabina bobo, xo'p shunaqalagini bilarkansiz. U qushlarni, o'sha hayvonlarni urib o'rgatishadi deyapsiz-ku, hozir bu sizning gapingiz. Shundan keyin ham borasizmi bechara jonivorlarni shuna qiynalib o'rgangan narsasini ko'rish uchun? Yo'q, prosta ani u. Borgim keladi. Baribir qiziqa. Endi bu qush otib kesha ekan, qayerga uchib ketgan bo'lishi mumkin. Agar uchib ketdi deydigan bo'lsa, masalan. Uchib borish oson, yerda yurish qiyin. Ular uchib Hindistonga xohlagan. O'zi to'tiqushlarni ana o'sa yurdi Hindistonniku. Hindistonmi? Qattan bilasiz Hindistondan. Chunki to'tiqushlar Hindistonda yashashgan. Birinchi. Hindistondan bizga olib kelishganmikan? Yo'q. Olib kelishmagan, o'zlari uchib kelishgan qiz bolalari o'rmonlarimizga, qiz bola to'tiqushlar deb o'rmonlarimizga kelib olishgan. O'sha o'rmonlarda yashab, tuxumlar qo'yib ko'payib ketishgan. Sabina bobo, nechta qushlarning nomini bilasiz? To'tiqush, qarg'a, qaldirg'och, mayna, chumchuq, ukka. To'tiqush aqlli qushmi yoki tuya qushmi? Nima deb o'ylaysiz? To'tiqush. Nimaga to'tiqush? Chunki u gapira oladi, masalan. Ani va qaytaradi gap, tuya qush. Ani gap qaytarmaydi, hech faqat katta-katta dikirlab yugurib yuradi. Odamlardachi ko'p gapiradigan odam aqlli bo'ladimi yoki kam gapiradigan odam aqlli bo'ladimi yoki umuman gapirmaydigan odam aqlli bo'ladimi? Ko'p gapiradigan bo'lsa kerak. Chunki u ko'p gapiradi. Masalan, kitob kam gapiradigan kitob o'qadi. Ko'p gapiradigan kitob o'qish kerak, aqlli bo'lish kerak, ko'p gapiraveradi. Bog'bon bog'siz bog'bon bo'lmaydi, bog' bog'bonsiz bog' bo'lmaydi. Bog'bon bog'bonsiz bog'bon bo'lmaydi, bog'bon bog' nima? Bon. Bog'bon bonsiz bog'siz bog' bo'lmaydi. Nima? Bor bog'bonsiz bog' bo'lmaydi. Bog' bo'lmaydi. Boshqatdan. Bog' bobondan. Hey bobo, mabo. Qirda qizg'aldoq qizaldimi? Qizg'aldoq qirda qizaldimi? Qirda qizg'aldoq qizaldimi? Qizda kaltaroqmi? Eng kaltasi bu. Jo'ja jayraga jo'rami? Jayra jo'jaga jo'rami? Jo'ja jayraga jo'ram, jayra jo'jaga jo'rami?
Джоджи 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 джо
narsa? Bilardim. Onajon. Dad ana o'tding qursan dedi bir xillatdi. Ana xohlagan bo'lsa kerak. Nimani xohlagan? Xohlash bo'lsa kerak. Ha, nimandir xohlash bu did degani. Sizda did bormi? Nima deb o'ylaysiz? Hamma odamda bor, sizda ham bor. A, xohish bo'lgandan keyin hammada bo'ladi u xohish. Sabina bormi? Gonorar nima degani? Boshingiz qotirmaydimi? Ayting, gonorar sizningcha nima degani? Eshitganmisiz shu so'z? Pul chiqazadi degani. Maslama. As o'z qotib bo'lsangiz kim bo'lmoqchi edingiz? Qo'shiqchi bo'lmoqchi edim. Qo'shiqchi necha pul oylik ishlagan bo'lardingiz? Qo'shiq oylik ishlamaydi. Nimaga ishlaydi? Shunda qo'shiq yozadi, qo'shiq aytib yuradi. A, oylik umuman tekin ishlaydimi ular? Ha? Unda qanaqa oylam boqasiz? Hali aniq emas qo'shiqchi bo'lishim. Xo'p, mana qo'shiqchi bo'ldingiz deylu. Qanaqa masala? Mana shuncha qo'shiqchilar qanaqa oylasini boqyapti? Nima deb o'ylaysiz? Ular boy, ikki qavatli uylarda turishadi, nima qilishadi boqib? Xizmatkorlar boqadi. Yo'q. Xo'p, ular oila olmasa qattan pul oladi unda. Shu savolingiz ko'p. A, shu savollarga javob bergan kelgansiz. Shunaqa qiynaydigan odatimiz bor, nima deganim? Nima deganim? Chaqirib yubordingiz-ku? Siz ham chaqirdingiz savolingiz bilan. Bu Bekzod, bu mana. Mana-yu? Har xil uylari bo'lgan, bu juda hashamatli yashagan, bizani san'atkorlarga o'xshab, ikkita-ikkitadan uylari bo'lgan, ikkitadan hovlilari bo'lgan. Ikkitadan to'tqush uylari. To'tqush o'zini u ikkitadan bo'lgan. Bizga eskirog'ini olib kelib berdi-da, mashqdan qochganda, shu sal eskiroq bo'lgani uchun. Qottasi aytib qo'ymaydi, nima aqlsiz. Gapirma. Nega? Bu qara, unaqa qilish yomon ko'radi. Sirkda bunga qanday o'rgatadi bu hayvonlarga? Yo'q. Nega? Ular endi dodiladi. O'zi anaqada bu qari. Qarli o'g'irlamaydimi? Nima ish qiladi polis bu? Ashvat. Shoir. Shoir bo'lgan-a? Bu dodi oshligi keladi. Yaxshi dodi-da. Yaxshi dodi bu. U ham boy bo'lib tug'ilgan. Bu artist. Qo'shiqchi. Ota-onalari boyib ketishadi, keyin boy bo'lib tug'ilishadi bular ham. Qirmizi olma. Hamma qirmizi olmani biladi. Qo'shiq hammas bitta mahallada turadi-da bular. O'g'lashim. Kuchirda ishlamaydi. Nima? Hech nima. Yo'q. Doktor bo'lganda, oq xalat kiygan doktor bo'lgan qari nima qiladi unaqa? Nima ish qo'lidan keladi polis Ozodbek Nazarbekov qo'shiq aytishdan boshqa? Gitara chalish. Biznesmendirlar. Bilim tipda g'ib Toshkentli chorsili bola. Nega? Ular endi kelinlar-da, kelin begonaning uyiga bormaydi-ku, kelinlar. Kelin nima ish qilish kerak? Nima polis? Uyda o'tiradi, uylarni tozalaydi. Ular kam-kam chiqishadi-da ko'chaga. Если жизнь тебя манит, не печалься, не сердись. День уныния смирись, день веселья, верно станет, сердце в будущем живет. Настоящее уныло, все мгновенно, все пройдет. Что пройдет, то будет мило. Ну, маха, когда я кашу? Агер хайот сана алдаса. Хоп, алдаса, не махал шкири, я хайот. Инсон, не махал шкири, хайот алдаса. Мана шири изды, не мады, это пушки, не мады махчу боли, бу шири бла. O'zicha aytadi-da. Poet bo'lgan bo'lsa, miyasiga nima kelgan bo'lsa, o'shani yozadi-da. A, Pushkin miyasiga nima kelgan bo'lsa, o'shani yozgani. Ha, lekin juda chiroyli she'r ekan, she'ringiz. Parta это не кровать, и нельзя на ней лежать. Ты сиди за партой стройно и веди себя достойно. Учитель спросит, надо встать, когда он сесть позволит сядь. Ответить хочешь, не шуми, а только руку подними. На уроке будь старательным, будь послушным и внимательным. И сиди. За партой стройно и веди себя достойно. Nima qattan qidirishimiz kerak?
Bo'lma, yaxshi ko'rmagan bo'lsa, o'sha yerga chiqib qolishimiz kerak. Nima qilgan bo'lsa? Yomon ko'rinsa, o'sha yerga chiqib qolishimiz kerak. Agar o'sha yerda bo'lsa, keladi. Qayerga borish kerakligini tushunmadim. Qayerga borish kerak? Yomon uylarga borish kerak. Yomon uylarga qayerda bor? Agar yomon ko'rinsa, o'sha yerga chiqib qolish kerak. Qattan bilsa bo'ladi, uy yaxshi yomonligini. Bardasi yomon bo'ladi. Endi oynasi yomon bo'ladi. Shubhali bo'ladi uylar a. Tergovchimiz boya shoshib xatni oxirgacha o'qimagan ekan. Shuning uchun yana bir karra o'qib ko'rdi. Kesha Begzod degan bolakayga tegishli bo'lib, u qushni parvarish qilgan. Vaqtida don suvdan xabar olgan, lekin baribir Kesha ozodlikni ma'qul ko'rib, imkon tug'ildi deguncha uchib ketgan. Tergovchimizning huvlab turgan qafasga qarab turib ko'ngli buzildi va yaxshisi bolakayga boshqa to'tiqush sovg'a qilishni lozim topdi. Faqat tag'in uchirib yubormaslik sharti bilan.